وَمَا لَكُمْ أَلَّا تُنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللّٰهِ وَلِلّٰهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Sizlarga nim bo'ldi? Nim bo'ldi sizlarga? Nima uchun Alloh yo'lida chiqim qilmaysizlar? Nima uchun Alloh yo'lida pul xarjlamaysizlar? Alloh yo'li degan qaysi? Navbatda bugungi kunimizda bizni zulmdan qutuldiradigan va shundaqla zulmdan qutuldirishga foydasi bo'ladigan va shundaqla bizning dinimizni mustahkam tutishda, ya'ni shu ozodlikqa erishish, hurlikka erishish yo'lida bizlar bo'lmasa bo'lmaydigan yadro kuchimiz bo'lgan iymon e'tiqodimizni tutib turishga sabab bo'ladigan bütün ishlar Alloh yo'lidagi ishlarni ko'rsatadi. Ya'ni bugungi kunimizda shaxsiy ibodatdan tortib bizning eng yuqorisi vatanimizni ozod qilishga bo'lgan ishlarning hammasi Alloh yo'lidagi ishlar. Alloh subhanahu va taolo bu oyatda nim bo'ldi sizlarga? Nima uchun sizlar Alloh yo'lida pul xarjlamaysizlar? Valillahi mirasus samawati val ard. Osmonlarning va zaminning merosi Allohning tursa. Ma pul mening deyotgan pullar sizlarning pulinglar emas u. U Allohning puli. Alloh subhanahu va taolo u pulni sizlarga imtihon qilish uchun berdi. Men degan yerga xarjlamdi, men degan yerga xarjlamamdi. O'zimning deb turib olamdi. deb shuning uchun berdi. Va shundaqla Alloh subhanahu va taolo u pul imtihonni o'tish uchun ey musulmonlar, ey Uyg'ur musulmonlari, ey Alloh yo'lida pul xarjlashning keyniga chekingan Uyg'ur musulmonlari, mening deyotgan o pullar Allohning, osmonlardagi, zaminlardagi bütün miros, bütün mol-mulk Allohning. Hargizmi mening deb o'ylab qolmanglar deyish orqali Alloh subhanahu va taolo puldorlarga bu oyatda nihoyatda ig'ir xitob qildi. Qarab qolgan bo'lsak Alloh taolo va malakum nim bo'ldi sizlarga? O'zinglarni mu'min deysizlar. Men Allohga ishonaman deysizlar. Oxirat kuniga ishonaman deysizlar. Lekin Alloh yo'lida chiqim qilmaysizlar. Va malakum nim bo'ldi sizlarga deydi Allah subhanahu wa ta'ala. Başındakla Allah subhanahu wa ta'ala bu ayetin davamında